To'ylarida qaysi kirishiga, baraka bo'lishida, chiroylashida juda katta xizmat qiladi. Bu Abdulqodir akamizga ham juda katta rahmat aytamiz. Muhtaram prezidentimiz aytadi, ikkita ish o'tganda boshimda ko'taraman. Albatta bu kishi o'zini qishlog'iga befarq qilmasdan, mana xalqiga xizmat qiladigan boshqa obyektlar ochgan ekan. Biz Xitoy tumani hokimligi keng jamoatchilik nomidan bu kishiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Tadbirkorliklari kengayursin, yana ham qo'shimcha katta obyektlar ochilsin, biz kelib xalqlar charchamaylik. Hammani yaxshi kunlarga yetkazsin, doimo sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Doim bayramlarda ko'rishib birimizni qatnash nasib bo'lsin. Salomat bo'linglar. Yaxshi niyatlar, samimiyatlardan uchun Mustafa akamizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Endi 2 minut vaqtingizni olamiz. Mana shu turdan akamizni taklif qilamiz. Elektrik akamiz, Rustam akamizni, ta'minotchi, Kamaz xizmati bilan o'zini hissasini qo'shgan Amrullo akamizni taklif qilamiz. Va mana shu qurilishga kamarbasta bo'lgan, boshidan oxirigacha o'zlarining mehnatlari bilan turib bergan Ochilib Berdimurod usta bobomizni ham taklif qilamiz. Marhamat. Elektrik akamiz, marhamat, Rustam akamizni taklif qilamiz. Amrullo akamizni, Ochilib Berdimurod usta bobolarimizni taklif qilamiz. Chiroyli qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xalqimizga mana shunday ajoyib koshonalarni qurishga hech qachon charchamasliklarini Allohimdan so'rab qolamiz. Marhamat, usta bobomiz. Qarsaklarni to'xtatmasdan boshlab turamiz. Men Hamza akamizdan iltimos qilaman, ajoyib sovg'alar bilan, ajoyib to'nlar bilan tumanimiz hokimiga ham ajoyib to'nlarimiz, sovg'alarimiz bor. Ana shuni ham chiroyli qarsaklar bilan hokim bobomizga topshirishlarini iltimos qilamiz. Xalqimizga xizmat qilishda, xalqimizni farovonligi yo'lida o'z mehnatlarini ayamasdan charchamasliklarini Allohdan so'rab qolamiz. Marhamat. Sovg'alar muborak bo'lsin, to'nlar muborak bo'lsin, sarpona muborak bo'lsin. Usta bobomizga ham atenda chiroyli qarsak chalib qo'yamiz. Mana shu koshonani boshidan oxirigacha o'zlarining mehnatlari bilan bir ko'mak qo'shgan inson hisoblanadi. Hokim bobomizga ham mana shu bugungi tadbirimizga o'zlarining vaqtlarini ayamasdan beminnat tashriflari uchun Olaqul bobomiz nomlaridan o'z minnatdorchiliklarni bildiramiz. Sarpola muborak bo'lsin, to'nla muborak bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling. Hamisha xalq vaqtiga salomat bo'ling. Tashakkur. Rahmat. Aziz mehmonlar, qadrli do'stlar, endi ta'mirimiz davom etadi. Barchalaringizni ajoyib dasturxonlarga, bir-biridan go'zal taomlarga taklif qilamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.